Shu, assalomu alaykum. Kelinglar, osh boshladik mana. Osh. Bismillahirrohmanirrohim. Mana, mana. Mana piyozini solyapmiz. Kelinglar, mana osh qilish mana bunday bo'libdi. Har narsa Trixie bilan mazza. Viruslar yashirinish uchun katta yoki kichik yuza tanlamaydi. Ammo Domestos ularning barchasini yo'qota olishi isbotlangan. Domestos yengilmas. Oh, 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 hidini qara, buni hidini. Bo'lgan alomatlarning oldini olish uchun har kuni Bunaqa qilyapsanmi, oddiy bir ichish tavsiya etiladi. Sochiq hozir. Sizga kerak bo'lgan yagona narsa unga qalbingizni ochish. Coca-Cola oching va mo'jizani hisoling. Coca-Cola, haqiqiy mo'jiza. Javobini qaylamadi degan umiddaman. Men u haqda Kelinglar oshga, oshga mana kelinglar. Ishingiz uchun Renni tezda faollashadi va ortiqcha kislotadan xalos qiladi. Renni jig'ildon. Bayer. Неудобно его колоть. Coca-Cola, haqiqiy mo'jiza. Adashga nima stol kerak? Qo'lni beri qo'yiladi. Aka, bu man ochib yopiladigan telefonim. Shamda. Qo'ying. Och qoldingmi? Yangi Snickers Crisp'ni tatib ko'r. Harsillama guruch bilan. Vilka bor edi, vilkada aralashtirsang bo'larkan. Alo. Ajoyib fenni nomini o'zgartirdi. Bu meni sochlarimni. Assalomu alaykum. Buni hali ko'rmadim, nima qizim? Iya. Arigina mana. Mana qoshig'i. Mana sousini solamiz. Tiyma, stolga tiyib ketma. Man keling. Qozoningga 100 kilo guruch ham sig'mayapti-yu qozoningga. Mana osh qilish mana bundoq bo'libdi, osh qilish mana. Hidini qara, buni hidini. Zirvek tayyor mana, zirvek.